Hammaga salom. Hammaga salom. Hozir biz Zatoma o'yinini o'ynaymiz. Birinchi men boshlayman. Zatoma birinchi emasman. Zatoma sizdagi zaryadkada o'ynamayman. Zatoma kun bo'yi telefonda o'tirmayman. Zato man yaxshi ichmayman sizdagi. Kasallik yo'q. Zatoma hamma darsim oyim bilan qilavermayman. Zato man issiq havoda chidayman. Siz chidolmay o'lib qolasiz. Zatoma rolikda tushib bilaman. Давайте. Zato man sizdagi ko'p pul yig'mayman. Ko'p pul yig'ib o'tirmayman. Ishlatib yuboraman. Zatoma sandagi uyalmayman. Zato man sizdagi irqit qiz bola emasman. Sen o'qib bilasan. Zatoma senga o'xshab pichoq qilib yemayman. Zato man sizdagi ketchup yemay, aniq pomidorlarni ajratib, go'shtlarni olib o'tirmayman. Sotpa-sotpa yeyaveraman odam. Zatoma achchiqni yaxshi ko'raman. O'zim achchiq o'tadi deb yugurib yurmayman. Zato man hamma yaxshi ko'radi, chunki chuvonlar ham yaxshi ko'radi, chunki man ko'p chaqishadi. Zato man birinchi farzandman. Давай, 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 et. Zato man sizdagi ko'chada o'tlarga o'rtoqlaringiz bilan o'rtoqlarim bilan gullarga suv sepib yurmayman. Zato man sendagi uyda o'tirmayman. Zato man sizdagi ko'p ish qilmayman. Bir bosamaman. To'xtovsiz. Zato man sendagi idish tovoq yuvmay, ishlar qilmayman. Oyim idishlari bilan Man ham даже idish tovoq yuvmayman. Eng ko'pi siz yuvgansiz. Oyim bilan. Man bir ikkita yuvganman. Endi sen. Zato man bunaqa hamma narsani ovqatlanayotganda hamma narsani bosib, ant yugurib shunaqa qurmayman. Zato man ko'timni qisib yeyaolmayman ovqatni. Ну, то есть jim o'tirib. Zato man chigirtkalarni o'ldiraman. Siz qo'rqib qochib ketadi, dal mushukdan ham. Shu bilan bizning videomiz tugadi. Всем пока!